Assalomu alaykum hammaga. Kulnurus kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Maftuna. Bugun bir obunachimizning iltimoslariga ko'ra kabachokli ekrani tayyorlab ko'rsataman. Buning uchun 2 pomidorni shunaqa kesib olib, ustidan qaynoq suv solib qo'yamiz. Shunda po'stidan oson ajraladi. Tozalangan holatida 1 kilo kabachokni to'rab olamiz. Ichidagi urug'lari qalin bo'lsa, olib tashlashingiz kerak. Kabachoklarni, yosh kabachoklarni ishlatganingiz yaxshiroq, mazaliroq chiqadi. 2 sabzini ham qirg'ichdan chiqazib olamiz. Piyozni ham to'rab olamiz. Bitta qizil bolgarskini ham mayda qilib to'rab olamiz. To'r bo'lakcha chesnokni ham maydalab olamiz. Endi pomidorlarni po'stidan tozalab, ularni ham mayda qilib to'raymiz. Hammasini to'g'rab bo'lib, birin-ketin qovurib olamiz. Qovurish uchun 3-4 osh qoshiq yog' solib, kabachoklarni yarmini solib qovurib olamiz. 4-5 minut davomida qovursa yetadi, ko'p qovurmaymiz. Qovurib, pishiradigan qozonimizga bo'shatib olamiz. Kabachoklarni yarmini solib, yana qovurib olamiz. Sabzini ham qovurib solamiz. Hamma mahsulotni solishdan oldin 3-4 osh qoshiqdan yog' solamiz. Shu ko'rsatilgan hamma mahsulotlar uchun menda 60 ml yog' ketdi. Xolisingiz yog' ozgina ko'paytirishingiz ham mumkin. Piyozni ham qovuramiz. Piyoz bilan birga chesnokni ham qovurib olamiz. Oxirida pomidorni ham solib qovuramiz. 1 osh qoshiq tomat pastasini qo'shib aralashtirib olamiz. Buni ham qozonga bo'shatamiz. 1.5 osh qoshiq shakar, 1.5 choy qoshiq tuz, 1.5 choy qoshiqdan ko'proq murch aralashtirib solib qo'yamiz. 1 soatga qopqog'ini yopib, past olovda dimlaymiz. Ora-orada ochib aralashtirib turishimiz kerak. Mana orada ochib, 2 lavr yaprog'i solib, yana yopib qo'ydim. 1 soat dimlanib, ezilib pishgandan keyin barglarni olib tashlab, blenderda bir xil massa bo'lguncha blender qilib olamiz. Tuzi kamroq ekan menda, yana 1.5 choy qoshiq tuz qo'shdim. Tuzlarini tekshirib olasizlar. 1 osh qoshiq 9%li uksus qo'shdim. Agarda tez kunlarda yeyish uchun bo'lsa, uksus somasangiz ham bo'ladi. Sterillangan bankalarga yoki oddiy bankalarga solamiz. Ikra tayyor bo'ldi. Shu mahsulotlardan 500 grammli bankadan 2 ta chiqdi. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Magazinnikidan ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Kanalimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.